موسی علیه السلام. موسی علیه السلام مصر پادشاهی رمزس ikkinchi davrida tavallud topdi. Bu paytda Misr atrofida yashayotgan yahudiy qabilalarining soni yil sayin ko'payib borayotgandi. Ramzes II yahudiy qabilalari ko'payib ketsa, Misr dushmanlariga ko'mak beradigan katta kuch paydo bo'ladi degan xavfda ulardan nihoyatda og'ir ishlarda foydalanar va ularni guruhlarga bo'lib tarqatib yuborishga harakat qilardi. Rivoyat qilinishicha Ramzes II'ning folbinlaridan yaqin bir guruhi kelajakda Bani Isroil qabilasida bir go'dak tug'ilishi va u voyaga yetgach podshohni taxtdan ketishiga sabab bo'lishi xabarini unga yetkazadilar. Buni eshitgan podshoh yahudiylarning barcha tug'ilajak o'g'il farzandlarini qatl etishga hukm chiqaradi. Lekin ko'p o'tmay misrlik oqsoqollar podshoh huzuriga kirib, agar ahvol shunday davom etaversa, yaqin kelajakda og'ir ishlarda xizmat qilishga biron kimsa topilmay, barcha yumushlar o'zlariga qolishini aytib, uni ogohlantiradilar. Shundan so'ng podshoh yahudiylardan tug'ilgan o'g'il farzandlarni bir yili o'ldirib, ikkinchi yilda tirik qoldirishga amr etdi. Bani Isroil farzandlari o'ldirilmaydigan yil Musoning akasi Harun tug'iladi va u tirik qoladi. Muso esa farzandlar o'ldiriladigan yilda tug'iladi. Onasi uni ayg'oqchilar ko'zidan yiroq tutganligi sababli u tirik qoladi. Onasi Musoni o'z qaramog'ida ma'lum muddat yashirincha tarbiyalab berdi. Lekin farzandining xabari Fir'avn qulog'iga yetib qolmasin-da degan xavfda yashardi. Bu holni ko'rib turgan Alloh taolo Musoning onasiga xayolida Musoni bir sandiqqa solib Nil daryosiga tashla deya ishora qildi. Ona Allohning xohish irodasi bilan o'g'lini sandiqqa solib daryoga oqizib yubordi. Daryodagi sandiqni Fir'avn xizmatchilari ko'rib qolib, tutib oladilar. Va podshoh xotiniga olib borishadi. Yosh Musoni ko'rgan malika uni o'ziga farzand qilib olishga qaror qildi va Fir'avnni bunga ko'ndirdi. Muso Fir'avn qasrida voyaga yetdi. Ammo o'zini qasr ahlidan emas, balki xo'rlangan Bani Isroil qabilasidan ekanligini yaxshi bilardi. Kunlardan biridan Muso qasrdan chiqib aylanib yurib o'zaro janjallashayotgan ikki kishiga duch keldi. Ularning biri Fir'avn qavmidan, ikkinchisi esa Bani Isroil qabilasidan edi. Bani Isroillik kishi madad so'rab Musoga murojaat qildi. Muso yordam berish niyatida uning raqibini bir mushtlagan edi, Fir'avn qabilasidagi kishi musht zarbidan halok bo'ldi. Muso qilmishiga ko'p pushaymon bo'lib, Parvardigoriga tavba tazarru qildi. Keyingi kuni
aylanib yurib, yana kechagi Bani Isroillik kishi Fir'avn qabilasidan boshqa bir kishi bilan janjallashib turganini ustidan chiqdi. Bani Isroillik Musoni ko'rib, yana madad so'radi. Muso darg'azab bo'lib, unga tanbeh berdi va ularni ajratmoqchi bo'lib yaqinlashganda Bani Isroillik qo'rqqanidan Musoga kechagini o'ldirib qo'yganingdek meni ham urib o'ldirib qo'ymagin deya yalina boshladi. Buni eshitgan Fir'avn qavmidagi kishi kechagi o'ldirilganning qotili Muso ekanini bildi va bu xabarni o'z qavmiga yetkazdi. Fir'avniylar Musoni axtarishga tushdilar. Buni sezgan Muso tezda Misrni tark etib, Madyan degan shaharga bosh olib ketadi. Muso Madyanga kelgach, bir to'da odamlar o'z chorvalarini sug'orish uchun kichkina hovuz atrofida bir-birlari bilan navbat talashib turishganini, chetroqda esa ikki qiz o'z mollari oldida xomush o'tirganlarini ko'rdi. Qizlardan nima sababdan xafa bo'lib turishganini so'radi. Qizlar otalari qari ekanligi, o'zlari bu kishilar orasiga kirib mollarini sug'ora olmayotganini bayon qildilar. Shunda yosh, kuch-quvvatga to'lgan Muso ularning mollarini sug'orib berdi. Bir chekkadagi daraxt soyasida dam olib yotgandi. Haligi qizlardan biri kelib, Musoni ularga ko'rsatgan yordami uchun otalari uyga taklif etayotganini aytdi. Musofir shaharda boradigan joyi yo'qligidan Muso bu taklifga darhol rozilik berib, qizlarning otasi huzuriga tashrif buyurdi. Bo'lgan voqeani birma-bir hikoya qildi. Shunda qariya Musoga tasalli berib, endi unga hech kim zarar yetkaza olmasligini aytdi. Uyidagi mollarini boqish xizmatini taklif etdi. Agarda 8 yil molimni boqib bersang, qizlarimdan birini xotinlikka beraman deya va'da qildi. Muso bu taklifga ham rozi bo'ldi. Kelishilgan muddatgacha mollarni boqib berdi. So'ngra o'z ahli ayollari bilan janub tomonga yo'l oldi. Yo'lda qorong'ida adashib, qaysi tomon borishini bilmay turganda uzoqdan bir shovla ko'rindi. O't atrofida odamlar bo'lsa kerak, ulardan yo'l so'rab, ozroq o'tidan ham olib kelay, biroz isinib olamiz degan xayolda shovla sari yurdi. Muso olov ko'rinayotgan joyga yaqinlashganda Parvardigor nidosini eshitdi. Ey Muso, sen muqaddas vodiy Tuvoda turibsan. Seni payg'ambarlikka ixtiyor etdim. Sen yolg'iz menga ibodat qilib, oxirat kuniga ishonib, amali solih qilgin. Senga bir tayoq berurman. Mo'jiza tufayli ilonga aylana olur. Ikkinchi mo'jiza, qo'lingni cho'ntagingga solib qaytib olsang, qo'ling oyna kabi yaltiraydigan bo'lur. Bu ikki mo'jiza quvvati bilan sen haddidan oshib ilohlikni da'vo qilayotgan Fir'avnni iymonga da'vat etgin. Muso bu vazifa nihoyatda mas'uliyatli, og'ir ekanini fahmlab, bu amrni bajarishda Allohning o'zidan madad so'radi.
birodari Harunni o'ziga yordamchi qilib berishini duo qilib, Parvardigorga iltijo qildi. Alloh Musoning bu so'rovlarini qabul etdi. Musoga turli dalil-i hujjat va mo'jizalar in'om etib, Harunni yordamchi qilib bergandan so'ng, endi borib haddidan oshgan Fir'avnni hidoyat yo'liga da'vat etishlariga buyurdi. Musa va Harun Fir'avnning zolimligi-yu beshafqatligini o'ylab, agar bizlar borib uni hidoyatga da'vat etsak, zulm qilib biror zarar yetkazib qo'ymasmikin deb xavf sirashdi. Shunda Alloh taolo ularga taskin berib, o'z hifzu himoyati ostida bo'lishlarini ta'kidladi. Musa va Harun farmoni ilohiyga itoat etib, zolim Fir'avnni hidoyatga da'vat qilish uchun uning huzuriga keldilar. Musa Fir'avnni yolg'iz Allohni e'tirof etishga, Bani Isroil qavmiga zulm qilmaslikka chaqirdi. Musa Fir'avnni yolg'iz Allohni e'tirof etishga, Bani Isroil qavmiga zulm qilmaslikka chaqirdi. Fir'avn o'zi tarbiyalab voyaga yetkazgan Musoni o'z harakatlarini noto'g'ri baholayotganidan taajjublandi. Musoga uni boqib voyaga yetkazganligi va unga ko'rsatgan xizmatlarini bir-bir sanay boshladi. Shunda Musa unga javob berib, "Garchi sen meni yoshligimda tarbiyalab voyaga yetkazgan bo'lsang-da, mening qavmimga qanchalar zulm qilding? Men bundan qattiq alamdaman," dedi. Fir'avn Musoning payg'ambarligini tan olmay, u bilan bahslashishda davom etdi. Unga qarata, "Butun olamni tarbiya qilguvchi Parvardigoring kim o'zi?" dedi. Musa bunga javoban, "Butun borliqni yaratgan Allohning qudrati-yu, uning yakka-yu yagonaligini isbotlab, qator dalil-u hujjatlar keltirdi. Lekin qalbiga zalolat muhri bosilgan Fir'avn ularning birortasini e'tirof etmay, atrofdagilar bilan Musa va Harunni mazah qila boshladi. Musa bilan Fir'avn o'rtasidagi Allohning birligi xususidagi bahs avj olib ketdi. Fir'avn Musoning so'zlari rostligi-yu haqiqatan ham payg'ambar ekanligini isbotlashi uchun undan dalil talab qildi. Shunda Musa qo'lidagi tayoqni yerga tashlagan edi, u ilonga aylandi. Keyin cho'ntagidan qo'lini chiqargan edi, oyna kabi yaltirab ko'zlarni qamashtirdi. Buni ko'rgan Fir'avn va uning atrofidagilar bu shunchaki sehr deyishdi va Fir'avnga atrofdagi sehrgarlarni jamlab kelishni, ular ham sehr ko'rsatib Musoni lol qoldirishlari lozimligini maslahat berishdi. Shunda Fir'avn barcha kuchli sehrgarlarni to'plashga va qanday bo'lmasin Musoni mag'lub qilishga farmon berdi. Sehrgarlardan kimda kim Musoni mag'lub etsa, hisobsiz mol-u dunyo berishni va'da qildi. Odamlar ko'p to'planadigan bayram kunida Musa bilan sehrgarlar o'rtasida bahs uyushtirildi. Musa sehrgarlardan o'z hunarlarini ko'rsatishni talab qildi. Ular qo'llaridagi tayoqcha va arqonlarini tashlagan edilar, yerga tushgan ondayoq ilon kabi harakatlanib, hamma odamlarni hayratga soldi. Fir'avn va uning homiylari Musoni mag'lub bo'ldi deb o'zlariga taskin berdilar. Shu onda
Alloh taolo Musoga qo'lidagi tayoqni yerga tashlashga amr etib vahiy qildi. Muso tashlagan tayoq sehrgarlarning ilon bo'lib ko'ringan barcha tayoqchalarini yutib yubordi. Buni ko'rgan Fir'avn va uning homiylari yana dahshatga tusha boshlashdi. Sehrgarlar esa Musoning bu ko'rsatgan mo'jizasi shunchaki sehr emas, balki ilohiy madad ekanligini angladilar va Allohga tavba qilib, bizlar butun olamni tarbiyachisi bo'lgan Muso va Xorunning Parvardigoriga iymon keltirdik deya ovoza qildilar. Bu holatdan sarosimaga tushgan Fir'avn o'zining sharmanda bo'lganini yashirish uchun sehrgarlarga Muso senlarning ustozing shekilli. Hammangning tiling bir ekan, bizlarni aldamoqchimisanlar? Men ijozat bermay turib, nega Musoga iymon keltirasanlar? Endi senlarni qattiq jazolayman, deb po'pisa qila boshladi. Muso Allohning yagonaligi-yu, tengsiz kuch-qudrat sohibi ekanligiga, yolg'iz ungagina iymon keltirish va ibodat qilish lozimligiga da'vat qilib, qanchalik ko'p hujjatlar keltirmasin, Fir'avn o'z sarkashligida davom etaverdi. Musoning qavmi bo'lmish Bani Isroilga nisbatan tazyiqni yanada kuchaytira boshladi. Bani Isroilliklar, sen kelganingdan keyin bizlarning ahvolimiz yanada og'irlashdi deya Musoga ta'na qilishgacha borishdi. Muso esa ularni sabru qanoat qilishga undar, tasalli berar edi. Muso o'z da'vatlari, pandu nasihatlari Fir'avnga ta'sir etmagach, uni hidoyatga yurishidan tamoman umidini uzib, bunday duoyi bad qildi. Ey Parvardigoro, sen Fir'avnga va uning atrofidagilarga dunyoning barcha zeb-u ziynatiyu mol-u mulkini ato qilgan bo'lsang-da, ular sarkashlik qilib senga iymon keltirishdan bosh tortmoqdalar. Parvardigoro, bularni mol-u dunyosidan mahrum qilib, qalblarini ko'r qilgin. Qattiq azoblarga giriftor ayla. Musoning yonida turgan Xorun iltijo bilan amin deb turdi. Alloh taolo bular duosini qabul etganligini ma'lum qildi. O'z bandasiga mehribon Parvardigor Fir'avnning shunchalik sarkashliklaridan keyin ham Fir'avn va uning qavmi hidoyat yo'liga yurarmikan degan umidda ular yashab turgan zaminni qahatchilik bilan iqob qildi. Bu ogohlantirish iqoblari ham ularga ta'sir etmagach, Alloh taolo Musoga vahiy qilib, Bani Isroilliklar bilan Misrni yashirincha tark etib, Falastin tomonga yurishga buyurdi. Muso o'z qavmi bilan Misrdan chiqib ketganini sezgan Fir'avn darhol ularni izidan tushib, Qizil dengiz sohiliga yaqin qolganda ularni quvib yetdi. Bani Isroilliklar oldilarida cheksiz dengiz, ortlarida esa Fir'avn turganligini ko'rib qattiq vahimaga tushdilar. Muso ularga tasalli berib, Alloh biz bilan birga, o'zi bizga yordam berur deya ularni yupatdi. Shu onda Alloh taolo Musoga vahiy qilib, tayog'ini suvga urishni buyurdi. Muso tayog'ini dengiz suviga urgan zahoti, dengiz suvi ajralib, 12 ta yo'l ochildi. Bani Isroilning 12 qabilasi tezda shu yo'llardan o'ta boshladi. Bu holni ko'rib turgan Fir'avn o'z askarlari bilan ular o'tgan yo'ldan o'tmoqchi bo'ldi. Ammo dengiz Fir'avnni va askarlarini o'z qa'riga oldi. Muso va uning qavmi Fir'avndan xalos bo'lib,
Falastin tomonga yurdilar. Musa o'z qavmini hidoyat yo'liga, yolg'iz Allohgagina ibodat qilishga da'vat etishda ko'p qiyinchiliklarga uchrardi. Chunki butki sig'inish odati qon-qoniga singib ketgan Bani Isroilliklar Alloh taolo Musoga bir qancha mo'jizalar berib, ularni Fir'avn zulmidan ozod etgan bo'lsa-da, o'z odatlarini tark etisha olmasdi. Ular dengizdan omon chiqishgach, Falastin sari ketayotib, butga sig'inadigan qavmlar diyoridan o'tishdi. Shunda Musa qavmidan bir kishi uning huzuriga kelib, o'zlari uchun ham sig'inishga biror but yasab olishga ruxsat so'radi. Shunda Musa Parvardigor irodasi bilan shunchalik zulmlardan ozod bo'lib, yana butga sig'inishga intilayotgan qavmini juda qattiq koyidi va bu ularga faqat xorlik keltirishini qayta ta'kidladi. Bani Isroil qavmi qayerga borib tushmasin, Alloh taolo Musoning sharafidan ular makon topgan yerni suvga serob qilib, turli nozu ne'matlar ato etdi. Alloh taolo Musoga hidoyat yo'lini ko'rsatguvchi ta'limotlarini o'z ichiga olgan kitob berishni va'da qilgan edi. Musa o'z qavmi bilan Fir'avn zulmidan xalos bo'lgach, Parvardigordan o'sha va'da qilingan kitobni berishni duo qilib so'radi. Shunda Alloh taolo Musoni Tur tog'iga chiqib 30 kun roza tutishga, o'ziga ibodat qilishga buyurdi. Musa 30 kun roza tutgach, yana 10 kun rozador bo'lish va ibodat qilishga amr etdi. Shunday qilib Musa 40 kun Tur tog'ida rozador bo'lib, tinimsiz ibodatda bo'ldi. Musa Tur tog'iga chiqishdan oldin o'rniga birodari Harunni qoldirgan, o'z qavmini noto'g'ri yo'lga o'tib ketishlardan qaytarib turishini tayinlagandi. Bani Isroilliklar qalbida hanuz butga sig'inishga moyillik alomati bo'lganidan Musa Parvardigor amri bilan Turga ketgan vaqtda ularning orasidan Somiri degan kimsa bir buzoq yasaydi. Bu buzoq shamol esganda sigirga o'xshash ovoz chiqarardi. Somiri Musoning yo'qligidan foydalanib, butun boshli qavmini Musoning ilohi mana shu bo'ladi deb o'z kashfiyoti buzoqqa sig'intirdi. Parvardigor shu zahoti Musoga qavmini Somiri hidoyatdan adashtirib buzoqqa cho'qintirgani xabarini yetkazdi. Musa bu xabarni eshitgach, nihoyatda darg'azab bo'lib qavmiga qaytdi. Zalolatga ketganlari uchun qavmi va birodari Harunni koyidi. So'ngra ular sig'ingan buzoqni yoqib, kulini dengizga sochib yubordi. Musa alayhissalom ko'p vaqtini o'z qavmi e'tiqodini to'g'rilashga sarflar, qavm esa har doim Allohga isyon qilish yo'liga o'tib olardi. Musa o'z qavmi bilan Sino sahrosida istiqomat qilib turgan davrda Alloh taolo Musoga qavmi bilan muqaddas yer Falastin diyoriga borishni va u yerni o'zlariga vatan qilib shu qish yashab qolishlikni amr etdi. Musa Falastinga borishdan oldin odamlaridan bir qancha kishini u yerga kimlar borligi-yu u diyorga qay yo'l bilan kirish mumkinligini bilib kelishga yubordi. Ular qaytib kelib, Falastinda yashayotganlar nihoyatda gavdali va quvvat kishilar ekanini, shahar atrofi qo'rg'on bilan o'ralganini aytishdi. Buni eshitgan qavm, biz u yerga bormaymiz,
u yerdagilar bilan janjal qilishga toqatimiz yo'q. Qachonki ular o'z yeridan chiqib ketsalargina borurmiz, dedilar. Hatto Musa alayhissalomga qarata, sen Parvardigoring bilan birga borib, u qavmga qarshi kurashgin. Bizlar shu yerda kutib turarmiz, deb takabburlik qildilar. Shuncha azobu zulmlardan xalos qilib, hisobsiz ne'matlar in'om etgan Allohga va uning payg'ambari amriga itoat etmagan qavmdan endi yaxshilik chiqmasligini anglagan Musa alayhissalom Allohga iltijo qilib, bu fosiq qavmga o'zi adolona hukm qilishini so'radi. Alloh Musa alayhissalom duosini qabul etib, Bani Isroil qavmini yillar Sino sahrosida sargardon, xorlangan holda hayot kechirishini iroda qildi. Musa alayhissalom o'z qavmidan ko'ngil uzib, Harun bilan birga Tur tog'iga chiqishdi. Harun shu yerda vafot etdi. Uni Musa alayhissalom o'z qo'llari bilan dafn etib, qavmiga Harun vafot etganligi xabarini yetkazdi. Bani Isroilliklar bu xabarni eshitib, Musoga Harunni o'zing o'ldirgansan deya tuhmat qilishdi. Shunda Alloh taolo o'z payg'ambarini tuhmatdan xalos etish uchun Harun jasadini tobutda turgan holatida samodan ko'rsatdi. Butun qavm uning jasadida hech qanday qotillik nishonasi yo'qligini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. Bu voqeadan keyin Alloh taolo Musoni Nabu tog'iga borib, muqaddas yerga nazar solishga, lekin u yerlarga kirmaslikka buyurdi. Musa alayhissalom Nabu tog'iga borib, o'sha yerda vafot etdi va shu yerga dafn etildi. Harun alayhissalom. Alloh taolo Musa alayhissalomga payg'ambarlik darajasini bergach, zolim podshoh Fir'avnni hidoyat yo'liga da'vat etishga buyurdi. Fir'avndek zolim podshohga ro'baro bo'lib, uni iymonga, hidoyatga da'vat etish kishidan shijoat va kuchli iroda talab qilishi tabiiy edi. Shu bois Musa alayhissalom Parvardigorga tazarru ila duo qilib, bu mas'uliyatli va og'ir vazifani ado etishda o'ziga akasi Harunni yordamchi qilib berishini so'radi. Harun nihoyatda fasohatli va ta'sirli so'zlash qobiliyatiga ega edi. Musa esa biroz tezroq va duduqlanibroq gapirar edi. Bu voqea Qur'oni Karimda bunday bayon etiladi. Musa aytdi: Parvardigoro, men payg'ambarlik mashaqqatiyu, odamlar aziyatini tahammul etishim uchun qalbimni keng qilgin. Ishimni oson qilgin. Tilimdagi tugunni yechib yuborgin. Toyinki qavmim so'zimni anglasullar. Menga o'z ahlimdan bo'lgan Harun og'amni yordamchi qilib bergin va u bilan belimni mahkam qilgin. Uni mening bu payg'ambarlik ishimda sherik qilib bergin, toki biz seni ko'proq poklab yod etaylik va ko'proq zikr qilib eslaylik
albatta sen bizni ko'rib turuvchi zotsan. Alloh bunga javoban: ey Musa, sen so'ragan narsalaringni senga berdim, dedi. Taha surasi 25-36 oyatlar. Parvardigor bilan bo'lgan ushbu muloqotdan so'ng Musa alayhissalom Misrga, o'z ahli huzuriga ravona bo'ldi. Rivoyat qilishlaricha Musa alayhissalom o'z ahli bilan kech bo'lganda Misrga yetib keldilar va o'z uyiga yo'l oldilar. Onasi qorong'i bo'lgani sababli ularni tanimadi. Ular uyning bir chetidan mehmon kabi joy oldilar. Harun qaytib kelgach, onasidan ular kimligini so'radi. Onasi, ular mehmonlar, dedi. Harun taom hozirlab, dasturxon ustida Musodan, sen kimsan, deb so'radi. U, Musoman deb o'zini tanitgach, qaytadan quchoq ochib ko'rishdilar. Musa alayhissalom Harunga, siz ham men bilan Fir'avnni iymonga da'vat etishga Alloh tomonidan buyurildingiz. Ikkovimiz uni hidoyat yo'liga da'vat etamiz, dedi. Harun bosh ustiga deb rozilik bildirdi. Onalari buni eshitib, bu fikrdan qaytinglar. Agarda Fir'avn huzuriga borsangiz, u sizlarni albatta o'ldirur, dedi. Yig'lab bolalariga tarmashdi. Ular Allohning farmoniga asosan ertasi kuni kech bo'lishi bilan Fir'avn huzuriga kirish maqsadida qasr eshigini qoqdilar. Taqillagan ovozni eshitgan Fir'avn, kechasi darvozani qoqayotgan kim, deb xizmatchilariga eshikka qarashlikni amr etdi. Posbonlar darvoza tepasidan turib, Musa va Harundan nima uchun kelganliklarini so'radi. Musa aytdiki, men Robbal olamining rasuliman. Posbon darhol Fir'avnga bu xabarni yetkazib, bir majnun kishi Robbal olamining rasuliman, deyapti, dedi. Fir'avn, uni huzurimga olib keling, deb amr etdi. Musa va Harun Fir'avn huzuriga kirib, uni hidoyat yo'liga da'vat etdilar. Ammo u Allohning birligini va borligini zinhor e'tirof etmadi. Bu haqda Qur'oni Karimda bunday deyilgan: ey Musa, sen va akang mening mo'jizalarim bilan odamlarga boringlar va meni zikr etishda sustlik qilmanglar. Shuningdek, ikkalangiz Fir'avnga boringizlar. U nihoyatda haddidan oshdim. Sizlar uni yumshoq so'z ila da'vat etinglar. Shoyatki u nasihatni olsa yoki qo'rqsa. Ular Musa va Harun aytdilar: Parvardigoro, bizlar uni da'vat etsak, u bizni tezda jazolashidan yoki battar kufrga ketib haddidan oshishidan qo'rqurmiz. Alloh aytdi: qo'rqmangizlar. Albatta men sizlar bilan birgaman. Eshitib ko'rib turaman. Sizlar unga boringlar va bizlar Parvardigoringni elchilarimiz. Bani Isroil qavmini azoblamay,
biz bilan birga qo'yib yuborgin. Bizlar senga Parvardigoring tomonidan mo'jiza keltirdik. Hidoyat yo'liga ergashganlar Allohning azobidan omon bo'lur denglar. Taho surasi 42-47 oyatlar. Harun va Musa Fir'avnni turli uslub va mo'jizalar bilan hidoyatga da'vat etsa hamki, u o'z zalolat yo'lini tark etmay, balki battar tug'yon qilib, kufru inkori ziyoda bo'ldi. Axir Alloh taolo uni g'arq etib halok qildi. Harun alayhissalom haqidagi qisqacha hikoya shundan iborat. Yunus alayhissalom. Iroqning Musil hududidagi Naynavo shahri Omuriylar davlatining markazi hisoblanib, sharqdagi eng boy joylardan biri edi. Bu yerdagi farovon turmush tarzi, ortiqcha boyliklar shahar aholisini turli fisqu fasod ishlariga berilishiga sabab bo'ldi. Bundan tashqari ular Allohning birligiga ishonmas, butlarga sig'inish dardiga mubtalo bo'lgan edilar. Alloh taolo bu qavmlarni zalolatdan xalos etib, yolg'iz o'zigagina sig'inib, orttirgan gunohlariga tavba tazarru qilishlari uchun Yunus alayhissalomni ularga payg'ambar qilib yubordi. Yunus alayhissalom qavmini Allohga iymon keltirib, hidoyat yo'liga o'tishlariga da'vat etdi. Lekin ular Yunus alayhissalom da'vatiga quloq solmay, o'z e'tiqodlarida qattiq turib oldilar. Shunda Yunus alayhissalom ularni tez kunlarda Allohning azobiga duchor bo'lishligidan ogohlantirdi. Yunus alayhissalom o'z da'vat u ogohlantirishlari befoyda ekanligini ko'rgach, qavmini iymon keltirishidan umidini uzib, darg'azab holda shahardan chiqib ketdi. Bu qilmishim uchun Alloh taolo menga chora ko'rmaydi, deb o'ylagan edi. Shahardan chiqqach, yurib-yurib dengiz qirg'og'iga keldi. Va u yerda ketishga hozirlanib turgan kema egalaridan uni birga olib ketishlarini iltimos qildi. Kema sohiblari rozi bo'lishdi. Kema dengizga chiqqach, oradan ko'p o'tmay Alloh taoloning amri bilan shamol turib, qattiq dovul boshlandi. Kemaning cho'kishi aniq bo'lib qoldi. Shunda kemadagilar bizning oramizda kimdir gunohkorga o'xshaydi deyishdi. O'zaro maslahat qilishib, qur'a tashlashgan. Kimgaki qur'a tushsa, o'sha odam gunohkorligi aniq bo'lishi va uni suvga tashlab o'zlarini saqlab qolishlariga kelishib olishdi. Qur'a Yunus alayhissalomga tushdi. Shunda u o'zini kimligin va nima ishlar qilganini hikoya qilib berdi. Kemadagilar Yunus alayhissalom hikoyalarini eshitib, bu kishi solih, Allohga yaqin bandalardan ekan, gunohkor bo'lish ehtimoli yo'q. Qur'a tasodifan bu kishiga to'g'ri kelib qoldi shekilli, deyishib qaytadan tashladilar. Ammo ikkinchi, hatto uchinchi bor qur'a tashlaganlarida ham Allohning irodasi bilan Yunus alayhissalomga tushaverdi. Shundan so'ng Yunus alayhissalom dengizga tashlandi.
Alloh taolo shu zahotim katta bir nahanga Yunus alayhissalomni yutib yuborishlikni va lekin o'ziga biron aziyat yetkazmaslikni amr etdi. Yunus alayhissalom uni nahang yutib yuborgach, a'zolarini sekin qimirlatib ko'rdi. Tirik qolganiga ishonch hosil qilgach, Allohga tavba tazarru qilib, tasbihlar o'qib, gunohini kechirishini so'rab duo qildi. Bir necha kun tinimsiz ibodatda bo'ldi. Alloh taolo Yunus alayhissalom duolarini qabul etib, nahanga uni dengiz sohiliga chiqarib tashlashni amr etdi. Yunus alayhissalom baliq qornidan kasal, horg'in holda chiqqach, sohilga o'zini tashladi. Ba'zi rivoyatlardan Yunus alayhissalomni nahang yutib yuborgach, uni 40 kun qornida saqlaganligi aytiladi. Baliq qornida ul sohib karomat chilla o'ldirdi-yu chiqdi salomat. Alloh taolo jazirama issiqdan saqlash uchun Yunus alayhissalom tepasiga sersoya bir o'simlik o'stirib qo'ydi. Bir necha kun shu o'simlik soyasida yotib o'ziga kelgach, Alloh Yunus alayhissalomni yana o'z qavmiga qaytib borib, ularni hidoyat yo'liga da'vat etishga buyurdi. Yunus alayhissalom o'z qavmidan xafa bo'lib, darg'azab holda shaharni tark etgach, qavm vahimaga tushib, Allohning azobi endi muqarrar bo'ldi shekilli deya tavba qilishib, ma'siyatlarini tark etib, hidoyat yo'liga o'tishga hozir turgan edilar. Yunus alayhissalom sog'-salomat qaytganini ko'rgan qavm Allohning amriga bo'ysunib, hidoyat yo'lidan chiqmasliklarini aytib, Allohga va uning payg'ambariga iymon keltirdilar. Davud alayhissalom. Davud alayhissalom Bani Isroil qavmidan chiqqan payg'ambarlardan biri edi. Alloh taolo unga payg'ambarlik bilan birga podshohlikni, bu dunyoyu u dunyo yaxshiligini nasib etgan edi. Davud alayhissalomga Musa alayhissalomdan so'ng samoviy kitob Zabur tushirilgan edi. Bu kitob asosan diniy she'rlar, Allohni ulug'laydigan baytlar, Allohning savob va iqoblari vasfini o'z ichiga olgan edi. Zaburda birorta amr yoki nahyillar bo'lmagan. Bu kitobning ba'zi qismlari Davud alayhissalom vafotidan so'ng kiritilganligi ham ba'zi rivoyatlarda keltirilgan. Davud Talut askarlari safida xizmat qilib yurgan chog'idayoq dushmanlar sarkardasi Jolutga qarshi yakkama-yakka muborazaga chiqib g'olib bo'lgan va xalq orasida nom chiqargandi. Musa alayhissalom vafotidan so'ng Bani Isroil qabilalariga Yusuf alayhissalom avlodidan Yusha bin Nun rahbarlik qildi. Qabila Yusha rahbarligida muqaddas Falastin yerlariga ko'chib keldi. Ular birinchi bo'lib Ariha, ba'zi rivoyatlarda
Urshalim deyilgan shaharni egallashga erishdilar. Alloh taolo ularga o'zlarini kamtarona tutib, Allohga ibodat qilgan, bosh ekkan va o'z gunohlarini e'tirof etgan holda shahar darvozasidan kirishlikni amr etdi. Lekin ular amri ilohiyga xilof ish tutib, shaharga parvardigorlariga istig'for aytib kirish o'rniga fisqu fujur ishlarini qilishib, o'zlarini takabburona tutishib kirib kelishdi va yana bir bor Allohning iqobiga duchor bo'ldilar. Yusha ma'lum muddat qavmga rahbarlik qilgach vafot etdi. Uning vafotidan so'ng ular tayinli yo'lboshchi bo'lmaganidan dushmanlar tomonidan ko'p hujumlarga duchor bo'ldilar. Bani Isroil qabilasi dushmanlar bilan jang qilmoqchi bo'lsalar, Tavrot solingan sandiqchani o'zlari bilan olib chiqar va undan o'zlariga bir madad istab irodalarini mustahkam qilishmoqchi bo'lar edilar. Bir urushda ular falastinliklar bilan qattiq jang qildilar va bu jangda sharmandalarcha mag'lubiyatga uchradilar. Ularning ko'plari asirga tushib, qolganlari diyorlaridan quvg'in qilindilar. Tavrot solingan sandiq ham falastinliklar qo'liga o'tdi. Shundan so'ng bu qavm a'zolari bir kuchli podshoh chiqib, ularni birlashtirgunga qadar tarqoq holda yashab yurdilar. Bani Isroilni birlashtirib, hukmronlikni o'z qo'liga olgan birinchi shaxs yahudiylar tarixida aytilishicha Shovul degan kishi bo'lgan. Qur'onda u Talut deb nomlangan. Bani Isroil qabilasi falastinliklardan yengilgandan keyin ko'p xorlikka duchor bo'ldi. Shunda ularning sardorlari to'planishib, o'sha davrda hukm yuritib turgan payg'ambar Samuil huzuriga borib, o'zlariga bir kuchli kishini podshohlikka ko'rsatishini iltimos qildilar. Bu qavmdagi qo'rqoqlik, ahdida turmaslik kabi xislatlarni bilgan Samuil ularga, agar jang qilish to'g'ri kelib qolsa, sizlar bahona qilib jangga kirmay qo'yasizlar. Unda podshohni ham sharmanda qilasizlar, dedi. Ammo ular, qanday qilib bizlar o'z dushmanlarimizga qarshi haq huquqlarimizni qaytarib olish uchun jang qilishdan bosh tortamiz. Biz albatta jang qilamiz, deya qattiq va'dalar berishdi. Samuil Bani Isroil qavmiga Alloh ularning talabini ijobat etib, Bunyomin avlodidan bo'lgan Talutni ularga podshoh etib tayinlanganligi xabarini yetkazdi. Lekin Bani Isroilliklar Talut yuqori nasabli emasligini va uni kambag'alligini ro'kach qilib, bunga norozi bo'lishdi. Samuil ularga Alloh Talutni o'zi podshoh bo'lishini ixtiyor etganini va bu nihoyatda bilimdon, siyosiy ishlarni yaxshi hal etuvchi, jismonan baquvvat, dushmanlarga qarshi hech qo'rqmay jang qilishga qodir kishi ekanligini aytdi. Davud alayhissalomning hayot kechirishi tarzlari ham o'zgacha edi. U zot kunlarni 4 qismga bo'lib qo'ygandi. Bir kunni faqat ibodat bilan o'tkazardi. Bir kuni xalq orasida yurib, shunga qarata hukm chiqarardi. Bir kuni kun bo'yi xalqqa va'z va irshod etar, yana bir kuni o'zining shaxsiy ishlari bilan band bo'lardi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Davud alayhissalomni nihoyatda Allohga ixlosli, har doim zikru ibodatda bo'lganligini bir necha oyatlarda madh etgan.
Davud alayhissalom shunday xushovoz ediki, u tasbih aytib Allohga munojat qilganda tog'lar va qushlar ul zotga qo'shilib tasbih aytishardi. Lekin buni Davud alayhissalomdan boshqa odamlar sezmas edilar. Shuningdek, Alloh taolo Davud alayhissalomga mukammal ilm, husumat qilganlar orasida adolona hukm qilish qobiliyatlarini ato etgandi. Davud alayhissalomga Alloh bergan asosiy mo'jizalardan biri uning temirlarni qo'lida xamir kabi egib bukib, undan turli narsalar yasash quvvatiga ega ekanligi edi. Davud alayhissalom vafotidan so'ng barcha mulk va payg'ambarlik uning o'g'li Sulaymon alayhissalomga meros bo'lib qoldi. Sulaymon alayhissalom. Davud alayhissalomning 19 nafar o'g'li bo'lib, ularning ichidan Sulaymonga uning payg'ambarligi, ilmi va podshohligi meros bo'lib qoldi. Bu haqda Qur'oni Karimda bunday xabar beriladi. Qasamki, biz Davud va Sulaymonga bilim ato etdik va ular bizlarni ko'p mu'min bandalaridan afzal qilib qo'ygan zot Allohga hamdu sano bo'lsin, dedilar. Sulaymon payg'ambarlik va ilmda Davudga voris bo'ldi. Naml surasi 15-16 oyatlar. Sulaymon Davud alayhissalom vafotidan so'ng taxtga o'tirdi. Bu paytda u 13 yoshda edi. Sulaymon har bir ishda, hukm chiqarishda otasidan ko'ra olimroq edi. Shu tufayli uning shohlik davri Davud alayhissalomning hukmronlik yillariga qaraganda afzalroq bo'lgan. Lekin ibodat borasida Davud alayhissalom Allohning nazdida ortiqroqdir. Sulaymon alayhissalom taxtga o'tirgach, mamlakat rahbarlari-yu ahli ilmlarni chaqirib, Alloh taoloning o'ziga bergan ulug' ne'matlarini ularga bayon qildi. Jumladan hayvonlar va qushlar tilini tushunajagini, ularning o'zaro gaplashayotganini fahmlash qobiliyati borligini aytdi. Parvardigorning unga bergan ana shu ne'matiga ko'ra Sulaymon alayhissalom farmoniga binoan insu jins va qushlar to'plandi. Ushbu askarlari bilan yo'lda ketayotib, bir vodiyga yaqinlashganda chumolilardan biri o'z sheriklarini Sulaymon va uning askarlari kelayotgani va ular sezmagan holda bularni bosib ketishlari mumkinligi haqida ogohlantirayotganini Sulaymon eshitib qoldi. Chumoli o'z sheriklarini tezda illariga yashirinishga chaqirayotgandi. Sulaymon chumolining bu gaplarini eshitiboq, insonlarga xos bo'lmagan imtiyoz bilan o'zini boshqalardan ortiq qilib qo'ygani uchun Alloh taologa beadad shukrlar aytdi. Allohga shukrlar aytish bilan birga o'zidan boshqa biron kimsaga bermaydigan, faqat o'zigagina xos ba'zi ne'matlar berishini duo qilib so'radi. Alloh subhanahu va taolo Sulaymon alayhissalomning duosini ijobat etib, unga o'zigagina xos bo'lgan ba'zi ne'matlarni ato etdi. Jumladan, shamollarga hokimlik xususiyatini berdi. Shamol Sulaymon alayhissalom farmoni bilan ul zot qayerda xohish bildirsa, o'sha yerda esar edi.
Shuningdek, shaytonu jinlarni ham Sulaymonga itoatkor qilib qo'ydi. Bularning ichida qasrlar qurishga mohir, dengiz tubidagi duru javohirlarni olib chiqa oladigan hamda boshqa ishlarni qila oladigan jinlar bor edi. Sulaymon alayhissalom qushlar tilini tushunganligidan o'z qo'l ostida bir necha xil qushlarni tarbiya qilardi. Ulardan biri hud-hud qushi edi. Rivoyat qilishlaricha bir kuni Sulaymon qushlar orasida hud-hudni yo'qligini sezib qoldi. Uni qayerda ekanini so'ragandi, hech kim aniq javob aytolmadi. Shunda Sulaymon alayhissalom hud-hudning bu qilmishidan darg'azab bo'lib, agarda ketganiga biron uzrli sabab bo'lmasa, uni qattiq jazolashga ahd qildi. Oradan ko'p o'tmay hud-hud Sulaymon alayhissalom huzurida paydo bo'ldi. Saba degan yurtdan bir muhim xabar keltirganligini bayon qilib, "Ey Sulaymon, Saba barcha nozu ne'matlar hamda sharoitlar mavjud yurt ekan. Unga Bilqis ismli ayol podshohlik qilar ekan. Alloh ularga shuncha nozu ne'mat va barcha imkoniyatlar berib qo'yganiga qaramay, ular zalolatda yashashmoqda. Shayton ularni yo'ldan adashtirganligi sababli barcha rizqu nasiba, meva-yu taomlar bergan zot Allohga ibodat qilish o'rniga quyoshga cho'qinib hayot kechirishmoqda", dedi. Hud-hud so'zini tugatgach, Sulaymon, "Keltirgan bu xabaring rostmi yoki yolg'onligini tekshirib ko'ramiz", dedi. Xabar haqiqatini bilish maqsadida bir maktub bitdi va hud-hudga ushbu maktubni podshoh Bilqis saroyiga tashlashni, Bilqis o'z atrofidagi maslahatchilari bilan bu maktub mazmuni haqida qanday bahs qilishlarini kuzatib, bu haqda to'la xabar olib kelishligini aytdi. Hud-hud maktubni eltib, Bilqis o'tiradigan taxt oldiga tashladi. Bilqis darhol uni ochib, atrofdagi maslahatchilarini to'plab, xat mazmunini muhokama qilishga kirishdi. Xat Allohning nomi bilan boshlangan bo'lib, unda ularni yolg'iz Allohga ibodat qilishga, Sulaymon alayhissalomga itoat etishlikka da'vat etilgandi. Bilqis maktubni o'qib tugatgach, atrofdagilardan o'z fikrlarini so'radi. "Biz o'zimizga yetarli kuch-quvvatga egamiz. Sen nima deb buyursang, shunga tayyormiz", deyishdi ular. Bu javobdan Bilqis o'z qavmini Sulaymonga qarshi kurashga tayyor ekanliklarini sezdi va urushning oqibati yomonlik bilan tugashi mumkinligini ularga tushuntirib, o'z fikrini bayon etdi. "Biz ko'p qimmatbaho hadiyalar bilan Sulaymonga o'z vakillarimizni yuboraylik. Chunki podshohlar hadiyani yaxshi ko'radilar. Agar u hadiyani qabul etsa, bilamizki, u ham oddiy podshohlardan. Agar qabul etmasa, u holda uning payg'ambar ekanligi aniq bo'ladi. Shu bilan birga yuborgan vakillarimiz Sulaymonning kuch-quvvati qanchaligini bilib qaytadilar." Bilqis vakillari hadiyalarni olib, Falastin tomon Sulaymon huzuriga yo'l oldi. Sulaymonning mamlakati o'zlarining yurti Sa'baga nisbatan nihoyatda katta, boy, baland qasru son-sanoqsiz askarlardan iborat ekanligini guvohi bo'ldilar. Sulaymon huzuriga kirib, Bilqis berib yuborgan hadiyalarni taqdim etishganda, Sulaymon, "Sizlarga maktub yozishdan maqsadim molu dunyo so'rash emas, balki sizlarni hidoyatga da'vat qilish edi. Sizlar menga hadiya keltirdingizmi? Alloh menga shuncha mol-u dunyo va podshohlikni ato etib, payg'ambar qilib tanlabdi-ku. Sizdan da'vatim evaziga hadiya olamanmi?"
bu hadiyangizni podshohingiz Bilqisga qaytarib olib boringlar va aytinglarki, agarda iymon keltirib itoat etsalar yaxshi. Ammo o'z kufr ishlarida davom etsalar, sanoqsiz askarlarimni yuborib, ularni Sa'ba diyoridan asir qilib tutib keltirurman, dedi. Elchilar qaytib borishib, Bilqisga bo'lgan voqeani hikoya qilib berdilar. Buni eshitgan Bilqis, Sulaymon haqiqatdan ham payg'ambar ekanini, uning huzuriga bormasa oqibati yomonlik bilan tugashi muqarrarligini tushundi. Sulaymon huzuriga borishga hozirlik ko'ra boshladi. Bilqis o'z huzuriga kelayotganini sezgan Sulaymon Alloh taolo bergan mo'jizalardan yana birini namoyon qilish maqsadida o'z farmoyishidagi devlarga Bilqisning taxtini o'z saroyiga keltirishlarini va taxtning ba'zi joylarini ozgina o'zgartirib qo'yishlarini buyurdi. Sulaymon huzuriga kelgan Bilqis, u o'tirgan taxt xuddi o'zining taxtiga o'xshaganiga qarab avval hayron bo'ldi. Keyin o'z taxti ekanligini aniq bilgach, bu Sulaymonning payg'ambarligini isbotlash uchun ko'rsatgan navbatdagi mo'jizasi ekanligiga amin bo'ldi. Bu siz ham uni payg'ambarligiga iqror bo'lganini aytib, Allohga iymon keltirdi. Bu haqda Qur'oni Karimda bunday zikr etilgan. Bilqis bu qadar mo'jizalarni ko'rgach, Parvardigoro, men senga kufr keltirib, o'zimga zulm etdim. Endi Sulaymonga ergashib, butun olamlar Robbisi bo'lgan Allohga iymon keltirib, Islomni qabul etdim. Naml surasi 44-oyat.